alloh taolo o'zi bilib turib nimaga odamlarni bir biri bilan urushtiradi nimaga bilib turib birini do'zaxga birini jannatga kirishini bilib turib aniq bilib turib bir birini urushtirib u ikkovini ham jannatga kiradigan qilib qo'ysa bo'lmasmidi bilib turib nimaga unaqa qil u нечестный deyaptida честны deyapti haqiqatdan ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgandek bu shariatimizda aqidamizda shundayki alloh taolo hamma narsani bilguchi misol dunyo yaratilishidan oldin daje cennet jannatdan jannatgacha undan keyin ham nima bo'lishini alloh taolo bilguchi kim jahannamga tushadi kim jahannamga tushib qaytib chiqadi hammani alloh taolo bilguchi endi yani bilguchi degan sifatini tushunish uchun biz bu yerda e'tiroz bo'layotgan sabab shu ollohni bilguchi degan sifatini biz bu odamlarni bilguchi sifatiga o'xshatib qo'yamiza misol tasavvur qiling bunday misol olsak bo'ladida uzun besh kilometrlik zavod bor uzuni besh kilometr to'g'rimi endi qarang zavodni boshiga bir musor temirlar kiriladi oxirida har xil moshinalar yasab chiqariladi endi qarang zavodni qurgan odam siz savol berayotgan odam siz zavodni qurgan odam siz nafaqat zavod siz zavodni qurgansiz zavod sizniki не только завод сизга сиз g'ishtidan boshlab zavod ichidagi sexlarini ham o'ziz qurgansiz и даже siz sexni ham o'zingiz bilasiz qanaqa sex o'rnatgansiz ana shu besh kilometr ichidagi liniyada nimalar bor qaysi botlar ishlatilgan detalni hamma yo'g'ini bilasiz и u qaysi to'xda ishlaydi qayerda o't bilan ishlaydi qayerda nima boladi hamma yo'ini bilasiz to'g'rimi siz bilasiz endi siz ana shu musor yo temirlarni boro'adan kirgizyapsiz u birinchi kilometrga kelganda ki haligi temir qizdirasizda to'g'rimi chunki siz bilasiz u temir bilan hozir birinchi kilometrida nima sodir bo'lishini bilasiz qizdirasiz u yonadi yana ikkinchi ikkinchi kilometr bo'lganda uriladi u har xil shaklga oniladi uchinchi kilometrga borganda uni yarmi kuzov bo'ladi yarmi motor, motor bo'ladi yani, yana yana bir narsasi diski bo'ladi tormozniy yana bir, yani, bir kilometrdan keyin yana shakli o'zgariladi yani, a sizga men savol beraman yani. siz shu temirni nima bo'lishini bilib turib nimaga zavodga kirgizyapsiz pryamo u yoqdan moshina qilib qo'ysangiz bo'lmaydimi desa siz aytasizd bu sizni ilmiz zavod haqida buni qanday qilishlik hikmat hikmat bo'ladida to'g'rimi siz aytasiz sen indamay turib men nima qilayotganini bilaman buni foydasi bor deysizda buni shunig uchun alloh taoloni bir sifati bor hikmatli zot endi hozir bu yerda holat nima bo'lyapti ateistlar anshu zavodni ichidamizda biz insonlar allohni mahsulotimizmi endi bu dunyo ollohni korxonasimi endi bu dunyoda nimaki sodir bo'layotgan bo'lsa uni ostida hikmat bo'ladi misol hozir atasizlar sinov haqida ko'p savol berdi sinov haqida aytib o'tdika misol sinov nima endi u go'yoki bir olovda qizdirilyaptida to'g'rimi bu hayotda ham biror narsani birshaklga olib kelish uchun qizdirish kerak o'nglanadi misol temirni har bir endi hozir nimaga bu temirni bekor qizdiryapsan pramo urib urib har xil shaklda kelib mator qilomaysanmi Yo, desaz yo'q buni ichidagi har xil yomon narsalar chiqib ketishi kerak qizdirilganda eritilganda bu toza qolishi kerak deb endi siz hikmatini tushuntirasiz chunki siz zavodn egasiz alloh taolo ham koinotni yaratdi va hamma narsani biladi nimalar bo'lishini biladi bu bilishligi shu ma'noda alloh taolo biladi buni hech kim hozir inkor et olmaydi endi jarayon ana shu bu dunyoda bo'lib -bol o'taditgan har bir jarayonni ostida masalan qur'oni karimda alloh taolo aytadi bu yer yuzidagi hattoki bitta bargni ham alloh taolo bekor yaratmagan uni ostida hikmat bor endi anshularni ichida misol bizni qiylanayotganligimiz eng chiroyli javobni mushriklarga qur'oni karimda javob bergan lloh birinchi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga fathni va'da qilganda qur'onda ya'ni tez kunda musulmonlarga fath nasib bo'ladi shunday rivojlaniladi mushruklar payg'ambar alom ustidan aytgan qachon keladi u seni ollohingni bergan va'dasi deb ustidan kulishganda javobni qarang ya'ni muhammadga fath nasib qiladigan zot u kim u osmonu yerlarni olti kunda yaratgan zot olti kun olti davrda birinchi davrni olloh taolo aytadi birinchi davrida olloh taolo tog'larni yaratdi oldin yerda qanday de yaratdi desa zilzila orqali yaratildi to'g'rimi tog'lar qanday zilzila orqali tog'lar yaraldi keyin nima bo'ldi desa olloh keyin yomg'ir yog'dirdi keyin yomg'ir yog'dira ekan nima bo'ldi tog'lardan keyin o't o'lalar chiqib boshladi dunyoni yaralishligini alloh taolo misol qildi dunyo qanday yaraldi zilzilalar bo'ldi tog'lar paydo bo'ldi yomg'ir yog'di и yomg'irdan keyin tog'larda mayda chuydalar paydo bo'lishni boshladi nima aloqasi bor bu yerda hozir misol tushunmayapmizda nima aloqasi bor payg'ambarimiz salalloh alayhivasalamga va'dasini bi tomondan beryapti yaqinda rivojlanadi bular katta bir e, yutuqlar nasib qiladi musulmonlarga bir tomondan shu va'da qilinyapti ikkinchi tomondan u va'daga доказатеьстvani aytyapti dunyoni yaralishligini misol keltiryapti nima taalluqi bor desa mufassillar aytadi buni taalluqi deydi zilzila bo'lishlik masalan dunyoni yaratilishlik uchun обязательно zilzila kerak edi islomni tagiga yaxshi fundament qurilishligi uchun qiyinchiliklar kerak edi qattiq qiyinchilik bo'ldi to'g'rimi Hat, hattoki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ummatiga aytdi bu sizlarga kelayotgan bu qiyinchilik hech narsa emas dedi allohni payg'ambarlariga ba'zi bir ummatlarga shunaqa qiyinchiliklar kelgan shu dajada aytishgaa mata nasrulloh allohni yordami qachon keladi deb dod faryod qilishgan to'g'rimi shunaqa qiyinchiliklar keldi buni alloh taolo buni zilzila bilan misol qildi bu qiyinchiliklarni sizlar o'ylamanglar jo'ndan jo'n bo'lyapti dunyoni yaralayotgan zilzilalar bo'ldimi zilzilan paydo natijasida nima paydo bo'ldi tog'lar paydo bo'ldi haqiatan payg'mbar alayhissalom davrida qattiq qiyinchiliklar natijasida kimlar paydo bo'ldi tog'lar paydo bo'ldi umar roziyallohu ahu abu bakr roziyallohu ahu usmon roziyallohu anhu ibn abbos roziyallohu anhu hamma sahobalarni hayotini qarasngiz hozirgi kunda bir har bir narsani ashulardan o'rganib dalil istaymiz u tog'lar paydo bo'ldi bir ruhoniy hayot ana shu qiyinchilik natijasida paydo bo'ldi keyin olloh taolo tog'lar paydo bo'ldi endi bu tog'lar meva berishni boshladi alloh taolo yomg'ir yog'dirdi tog'larga ya'ni shariat nozil bo'ldi shu tog'larni ustiga shu makkaliklarga arablarga u uy yomg'ir ya'ni ta'lim nozil bo'ldi ruhoniy hayotni paydo bo'lishini qarang e, va dunyoni paydo bo'lishini qanday solishtirib qo'yadida qur'oni karimni qarang aytyapti bu dunyoni yaratishligi tog'lar paydo bo'lgandan keyin alloh taolo yomg'ir yog'diruvdi e, tog'lardan har xil o't o'lanlar har xil mevalar meva meyve berishni boshladi xuddi shunaqa e, bu yerda ham alloh taolo shariatni nozil qildi haligi tog'larni ustiga ta'lim kelishni boshladi panssalom orqali meva chevalar qani mana olti yuz yilgacha ana shuni mevasini musulmonlarni imperiyasi yedi dunyoda hukmronlik qilishdi meva berdida umar roziyallohu anhu abu bakr roziyallohu anhularga o'xshagan insonlar insoniyatni g'amini yeydigan insonlar paydo bo'ldi islomni tarixini qarasangiz endi insoniyatga xizmat qiladigan qavmlar paydo bo'lib chiqdi bugungi kungacha buni mevasini yeyapmiz hazrati umar roziyallohu anhulardan bu sahobalardan bu dunyoni yaralishligini har bir narsasida hattoki qonunini alloh taolo bilgan misol yer yaralayotganda nima bo'lgan natijasi nima bo'lib chiqishini biladi payg'ambar jo'natayotganda nima bo'lishini bilgan olloh taolo makkada nima hammasini biladi bu zavodni egasi u yerlarni qanaqa protseslardan o'tishligini lekin oxiri alloh taolo aytib qo'ydi oxiri albatta hmm. hamma jannatga kiradi insoniyat kimdir jahannamga tushib ena kiradi jannatga hammani maqsadi jannat jahannamga tushib turib jannatga kiradiganlarni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi baribir qiyomat kuni jannat ahli yurganda ba'zilar jahannamdan chiqqadilar ya'ni ular baribir bilinadi ular nimadan kirib chiqqanligligialii jahannamdan tushib kechirildi degan peshonasiga yozib qo'yadi dedida kechirildi deb xullas bu yer yuzini alloh taolo Allah, bilguvchi degan nimasi endi degan sifati u shu ma'noda alloh taolo bilguvchi har bir narsani rezultati qanaqa chiqadi kim nima qiladi hamma narsa allohni kontrolida endi anashu zavodni ichida bitta funksiyasi bo'ladida misol qizdirish kerakda va u oqib borib bitta liniyaga tushishi kerakda misol qizdirilgan temir bitta liniyasi bo'ladida bu yer yuzini ichida ham bir funksiyalar bor u funksiyalarni ichidan bittasi nima najdan insonga ixtiyor berilishi kerak edi qandaydir bir miqdorgacha bu ixtiyor insonni hayotida katta bir rol o'ynasdi ana sha zavod ichidagi sixlar ichida bitta liniyasidanday ixtiyor bor <laughs> qayoqqa <laughs> oqsa oqsin чтo uni foydasi bo'ladi ana shu ma'noda endi ana shu sexni ichidagi savollarga javob olishlik uchun ular oladimi globallashtiribortiduni har bir narsani insoniyatga alloh taolo xulosasini aytib qo'ydab yer yuzida har bir bo'layotgan narsani hikmati bor ya'ni uni orqasida insoniyatga foydasi bor va qur'onda aytilgan har bir narsani hikmati bor foydasi bor faqat uni aql ishlatib tafakkur qilsak uni javobi chiqadi inshoallohlhamdihi robbill alamin